Bu bolalar, barchaga salom. Biz bilan 101 kun Diaries o'ynaymiz ekan, to'g'rimi? Короче, Raft. Да. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Endi 5 to'xta. Biz esa o'yinni boshladik, короче. Да. Nima? Короче, Haydadim. biz, mana ularni yig'ib turib, mana bu yigitni Tilga tashlasak, tashlasak. Короче, biz 30 ta bo'ldik, shunga любой 5 ta shart berishlar Voy, to'xtang. Boryapman menim. Oh damn. Sen o'zing chopaman, men bitta yeb kelay. Akir bo'lmasga. Men bitta anavi bor ekan ovqat. Chop taraf. Oh damn. Baliq ovlagich berdi menga. Tek. Baliq rahmat lekin ovqat uchun. Ovqat olyapman men. Ovqat olyapman necha. Nima tushdi deysan o'zingga? Baliq ovlagich. Qarmoq. Tushmagan. Ha. Menga nechtalik xalta tushdi. Qani? Daraxt oldim. 15 talik xalta tushdi. Zo'r. Ey, tezroq, tezroq, tezroq. Да, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esinglardan chiqmasin. Oxirgi videolarim ko'p просмотр bo'lyapti. Короче, saytcom tini 10 kun ichida nima 50 ta bo'lishi kerak. Bu amalga oshmaydigan orzular. Shularni sizlar Tug'ilgan kunimga ham sal qoldi, aytinglar. Da tug'ilgan, именно mana shu tug'ilgan kunim. Kutay, daraxtim qolib ketdi. Ana bitta katta orol turibdi, o'sha yerga haydayapman. Kutma, kut, kut, kutma debman. Ketdik. Ana, suzib ham borasan ha bitta. A, to'xta! Chiqdim, chiqdim, chiqdim. Oh, damn. Senga ovqat olib keldim, bittasini yedim. Ana bitta Et. katta orol bor. Daraxt chop, daraxt chop, kappala. Bunday bu. Tuya. Bunday. Va, urushdik, urushamiz. Maka bitta bitta. Maka bitta bitta yoyamiz, yoyamiz, yoyamiz. Saytcom, sen o'shalar bilan oraga o'tir, men bu yerda chest ochib qo'y. Ma bitta, ma bitta, ma o'ldi такой. Menga nayda tushdi. Mengachi? Ambala to'g'riga admin qilaman. Menga ma xarita tushdi. Menga xaritam shunaqa ko'k narsa tushdi. Bunaqa uy tikonli narsa beribdi menga. Necha men ovqat yeyapman. Bizga ovqat kerak bo'ladi, to'g'rimi? To'g'rimi? Да, ovqat juda zarur. Да. Maslahatim senga baliq tutib turib. Yo'q, men qo'ziqorinlar hozir yig'yapman, tunda baliq ovlab o'tiramizda, nima? Такой kayf qilib, nima bo'la bo'la bo'la, oyog'ini kayf qilib. Hozir bitta men Saytcom, bu yoqqa. Nimaga? Ma. Senga yaxshilik qilmoqchiman. Nima? Bu yoqqa. Ke? Bu yoqqa. Nima? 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 Ma. Ye, joning sog' bo'lsin. Menga ham sandiq bormi? Sandiq bu yerda bor ekan, bu yoqqa. O'ldirsang bo'lmaydi, bu echki yuribdi. Ha? Echki yuribdi, go'sht yeymiz tunga. Qochdi. Yana bitta nayza. O, bolta tushdi. Zo'r bolta tushdi. Nayzang bormi? Senga beraman. Boltam bor. Nayzam bor. Ketdik uyga, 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 uyga. Uyga haydadik. Men ovqat yeyapman necha. Uyga anu katta dengiz maxluq keladi. Jicha o'ynaganman. Oyoq. Ha. Nima? To'xtab boryapman. Ana o'sha maxsus, короче, sakkiz oyog'iga tupurib qo'ygan holatda. Voy. Yurmay tur. Haydamay tur, necha. Men bitta narsa yasayapman. Bu 10 bitta hal voy nechta. Voy. Taxtang bormi? Tashi mana yerga. Taxtam вообще ko'p. Mana yerga tashi. To'xtab tur, yig'ib ketdi. 10 ta daraxt bo'lsa zo'r bo'lardi. Metga yo'q. Ha, tash, tash, tash. Dun dun. Oy, bo'ldi. Uch to'rttasi tushib ketdi. Ma, yashik yesam bitta. Qo'yib qo'yayotgan baliqlar solamiz. Mana o'rnatdim. Birinchi mana bularni solib qo'yaveraylik. Necha birinchisiga ana bo'laveradi. Nima edi? Qo'ziqorin. Necha kam bo'lib qolmaymiz, to'g'rimi? Yangi baliqnikini ham qo'y. Ikkinchi kun. Yonyapti, yonmadi. Ne, baliq chopib yuboraymi baliqni? Ovlayapman men baliq. O'la. Metga tikon qo'y, qayerga tikon qo'y? Qayerga tikon qo'y? Qanaqa tikan? Metga. Farq. Ma. Baliq ovlab o'tiribman men. Yo, bo'lmaydi bit. Ma. Давай, yo bro. Nima gap? Yo, balon. Hop, bitta baliq tayyor Og'rib menda. turibgan yana bitta yasha. Hop. Necha buni xaltachaga solib turamiz. Keyin 16 taga nima qilyapmiz desam, 16 taga. Ey, 20 ta qilaylik, biz nima edi, boshqara olamiz. Menda kemani. Boshqaradigan narsa Taxtani. qilsak. Bunaqa yelkan bor, shunaqa qilsak bo'lar ekan 20 ta. Taxtani 20 ta. Ha. Taxta bormi? Taxta taxta. Yo bro. Taxtam fit million 15 ta taxtam bor, 16 ta taxtam bor. Mana bu ham sokin. Barini emas. O'zim aytaman, давай tash. Taxta biroz zanada qolib ketdim. Taxta berdi menga. Yo bro. Nimaga tashay? Ko'p. A bo'ldi, kerak emas. Katta baliq. Yo, dum bro. Nima gap? Qara qanchalik katta baliq bo'ldi. Bittasini yesak to'yamanmi? Bro. Давай videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Chunki meni tug'ilgan kunim 30-mayda. To'g'rimi? Bo'ldi, bro. Qochasan. Sal orqaga tortaylik to'g'ri. Man tortsak, man yasadim, короче. Craft yasam, yana nima qilay? To'xta. Ko'tarib turibman. Ta, ta, ta. Polni pulga joyini kattartirdim. Yelkanni qayerga qilay? Yelkanni qora O'rtaga qilay. qo'ysang zo'r bo'ladi. Takoy qo'ydim. Ya, Metga. Amet cho'kib qoldi bechora. Kim qoldi? Orqaga parkovka qilyapman. Давайте. O, tushdik. Men ham qayerga qo'y, qayerga oldinni kattartirib. Orqaga parkovka qilsal, orqaga. Hozir. Orqaga. Ha, orqaga sal. Millimetr sekund. Ma. Borsana taxtaga. Yana bitta orqaroq qilsa. 8 oyoq. Shalom alaykum. Kelolmaydi. Va alaykum assalom. Shalom alaykum. Bechora siqilyapti. Takoy surib yuboramiz biz bu yerdan. Mana shuni qilsam keladimi? Qoch! Qoch kerak. Ketyapsan bu yoqqa, ke, yo'qmi yo'q. Voy, orqa. Bo'ldi, qilolmaydi yonimizda bor. Ancha yuzga qo'yib yuryapman. Qattaligini anavi ko'rsatyapti. Nima ko'rsatyapti? 850 metrdan keyin shu yerga bo'lamiz. Ne? Takoy shu yerda baliq ovlab o'tirak. Menda ana yo'q, qanaqa yo'q. Menda bor. Takoy 3 ta joy qilibdi. 5 ta. Takoy orqaga qilyapman joyni. Ma. Takoy. Ma. Bittasini qilib. Hop. Takoy. Ma. Amma turib turishini. Necha sandiqni ochyapman bu yerda. Katta oltin sandiq bor ekan. Temir sandiq. Nima chiqdi? Voy. Pistolet. Pistolet. Yana bitta sandiq bor ekan, necha siqilmaymiz, kiramiz, sekin uxlatib yuboramiz. Pistoletim bor, nima deyapsan, o'ynashma. Necha ochdim, narixdagi ham bor o'shanda. Bu yerda yana sandiq. Kirka chiqdi, yo'qmi yo'q. Qani bu yerda yana sandiq. To'xta, menga ham sandiq qo'ysin. Ma, nima tushdi? Bu temir tushdi. Xarita. A, zo'r, zo'r. Xarita emas, u anavi Na, bo'ldi. bitta qo'yadigan nimadir. Такой ovqat yeyapman man. Qo'yim kerak. Neganing boshimni og'riyapti. Ovqat olib keldim. Da, uyga ketdik. Bizni Uyga. uyimiz yo'q-ku. Зато kemamiz bor. No, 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 no. Ah, no, no. Shalom alaykum. Voy, daraxt chop. Taxta ol. O'zing chopib. Nima aloqam bor? Nima meni aralashtirasan? Nima qilmaysan? Nima meni oladi bu? At. Messi bloki. Messi. King zona ochilsa kayf bo'lardi. Yana bitta erkak chiqdi kerak. Farqi yo'q, senki 10 ta 10 ta kerakda. Man qulfganda kerak narsa qilib. Qaqa. Pistoletim bor, nima deyapsan? Xaritga ortib taxta ko'raylik. Otayim. Ma, otib tashlaman. 3-level bo'ldi. Rahmat, joning sog' bo'lsin. Daraxting, daraxt chopayga. Ketib Chopayman boydan beri. Boshqa orolga surib yuboramiz. Короче, hayda boshqa orolga. Mana bitta topdim men. Hayda o'shanga. Sen tushib tur, ana yerda plyonta, ana suzib yuribdi, daraxt suzib yuribdi. Ol mana shulardan, ana qara. Tepib Olyapman. Qochyordik. O'ldirdik. Otaman. Ot qara. Ot qarab tinchit. Hal qilaman. Eshak. Hal. Menda bor edi. Yana bitta eshak. Tashib beraman. Tosh bor menda. Короче, Toshni nima qilsa bo'ladi? Toshni craft qilsa bo'ladi. Boshqa nima deb? Ko'mir olmaysanmi? O'shada toshni bo'ladi. Kirken bormi? Tashlab berdim. Mana kirken metni qo'lsang bo'ladi. Qoch, men qo'lyapman, yordam ber. Sen olib qo'yding qo'layotganman. Kirken qani? Topmayman. Joning sog' bo'lsin. Qochay, men olyapman. Bo'ldi, ketdik. Bu yerda musor. Hech narsa yo'q. Savolgim yo'q. Bo'ldi. Ko'mirda nima bo'ladi? Ko'mirni? Vau, o'ldim. Qara, bechora siqilib qolib ketdi. Na, ta, marta. Ko'mirni Ko'mirni nima qilsa bo'ladi? Metga solsa bo'ladi. Mana yelkani qo'yib qo'ygan ekansan. Solyapti. Qani solyapti? Mana. Lekin yelkani qo'yib qo'ygan. Mana kirilyapti. Opa. Sezdik. Şu baking. Evet. Vay, yelkan olmaydi-ku, nima qilamiz? Tut qo'ysam ben ne o'zi Ko'mirni tiqamiz bitta joyga. Ko'mirni katta Ko'mir qishloq ko'rib qoldi, ketdik. Qoch. Qisib turgan ko'zini qisgan bo'y bo'ladi. Ana nima taxtalarni olgin, hammasini men olyapman, tushunasanmi? Hozir odam sabrli bo'lish kerak. Ko'mirlarni tashlavordim, короче. Qani olyapman. Vo, spini bosib, такой bo'ldi. Ketaman. Qayimni eshik. Lekin to'xta. Chest bor. Bilmadim. Yonimizdan bo'lgan sandiq bor ekan, lekin chest yo'q ekan. Ochib uxlatibmiz-ku biz. buni? Mana bitta go'sht musor o'ziga kiramiz. Ketdik. Ketdik o'sha joyga. Hayda Mars. To'xta. Hayda. Xullas, ketdik. O'sha joyga. Chichqon, ma. Pistoletimni olay. Assalomu alaykum. Maydan oldim. Ma. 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 Qo'llayaman. Ma, nima deyapsan? Otib tashlabman. Otam qaysini o'y? Ma. Yoyib beraymi? Qochishini olaman. Men olaman. Obunachilarga choppar. Idaran choppa olish kerak, choppa. Bo'ldi, bu yerda hech narsa kerak emas, musor. Daraxtga ham tupurib qo'ygan joyim bor meni katta. O'qdan borkan, tupurib qo'ygan joyim. Avtomatim bor. Ma, yoydimmi? Nima borkan, bu zaynab qilib turish. Axlele. Xullas, ketdik. Taxta ol вообще, taxta ol deyapti. Kuchaytiramiz. Ko'mir tashlash kerak. Ko'mir tashlama. Xullas, короче, men taxta olishga ketdim, sen olmasan. Men olyapman. Tashlab olay hamma narsani. Faqat taxta yig'aman. Sen boshqa narsa bilan shug'ullan. Ati olagi. Men yeyapman, hozir yeyapman. Ikkita qo'shman. Men yeyapman. Qo'zg'on. Polni qo'rqonimni yeb tashladim. Yeb tashladim polni. Takoy baliq ovla. Bu yoqqa. Mas. Baliq ovlab o'tir. Takoy baliq ovla. Qaynani sotdi. Keladi-da go'rdan qaysi. Mana bitta dara. Yana bitta. O'zinglar. Baliq pishgan qilib bitta baliq turibdi. Baliqni ham tutib qording a. Chopa. Akula matata bor ekan. Akula matata, Baliqni kattaligiga qara. Такой o'taveramiz, qilamiz. Короче, yana bitta yashik yasayapman. Men farqi nimaga? Yasamas. Yema. Qara, короче, mana bu yashikka faqat daraxtlar solamiz, tushunasan? Ma! Yoydim, qara, bunaqa avtomatlarni ikkinchi levelga o'tkazdim. 20 ta temir yumog'imiz zambarak yasaymiz. Yo'q. Voy. Ikkinchisi. Musor, короче, musor aka. Tushunmayapsizmi gapni? Короче, Men yana biz olib ketib qolibmiz artefaktni. Tupurib Ya'ni qo'ygan. YouTube'dagi artefakt emas-ku, ya. Mana artefakt deb yodgorlik deb aytishadi. Necha siqilmanglar. Artefakt yomon deb. Artefakt zo'r, normalli. Biz ham kuzatamiz, to'g'rimi? Yo'q. Uncha emas, kuzatamiz lekin sen. Короче, o'tinlarni nima debga bunaqa yerdan olgan taxtalarni solib yurmang yana yashikka. Nega? O'tinlarni o'sha yerga solamiz. Qaysi o'tin? Ha, tushundim. Ana yerga daraxt chopasan-ku, chopib kelaman. O'sha yashikka sol. Men ponni baliq ovlash bilan o'tkazibman kunimni. Boshqa joyga haydan, короче. To'xta, teginmay tur. Yana alohida uchta, to'rtta yashiklar. Sol o'shani yonidagi yashikka. Faqat daraxt olingan yashik. Короче. Qaqa. To'xta, bu yoqqa daraxti bor joyga hayda. Tashidim. Mana, tashidim. Hayda bor, hayda bor. Ha, xo'p. Orqaga o'ng, bir. Hayda. To'xta, tur. Bo'ldim. To'xta. Hayda. Ay, mana sovulay, yana. Bo'ldi. To'xta. Bo'ldi. Ang, qang, ang. Videoni tugatadigan vaqt ham kelib qolibdi. Aynan farqi yo'q. Qorning qancha? Почти tugaydi qoldi. Yo'q. Cho'tga to'xtadik. Sandiq bor ekancha ko'zim uchmadi. Kirib o'tdik dedim sandiqqa. Ma, короче. Otib tashlama hamma. Kun yonimga Yana kelmasa. ko'ka chiqdi. Yana omad. Bu nayza chiqdi. Omadni qara. Omadda bu ham. Otib yuboraymi? Kimni otay? O'zimni otaymi? Taxta otani joniga tashla. A, bo'ldi, hayda. O'zing. To'xta, tur. Bir qo'l bo'la hayda. Haydovchisan-ku. Короче, taxtalar endi mana olovga ishlash kerak, olovga. Ana yashikka taxtalar emas, boshqa narsa. Birinchi vash. A, bo'ldi, qara. Chum. Avtomatni oldim. Hayda. Hayda. Akula tishlayapti. A, akulaga tupur. Uli. Akula matata kelgan. Qara, achib olib ketmoqchi. O'g'ri, o'g'ri. Pistolet. Ma, Akula ketmoqchi. olmading? Jonim olmadi. Aa, yutdik. Bizga nimalarimiz-ku? Nima yasab, nima yasash mumkin? Bitta fakl yasaymi? Yasa. Yasa. Beshta taxtam bor. Qaysiga ishlatay? Mana olovga yoki anaga? Ko'tarsam bo'ladi, voy, ko'tarsam. Olovga ishlatay. Мусорка larni tashlab olish kerak ekan. Drop tashlanmayapti. Bechorani ko'ziga o'tib yubordim. Vot tashil. Ana biroq. O qara, anani olib taxtalarni oldidan o'taman, olib yurgan mana qara. Dumaloq ichidan yuradi. O ana taxta olibdi. Azor farqi yo'q ekan. Ha, taxtani o oldiga qara. Oldim. O ana yerda fit plyantasi turibdi. Mana yana olib kiryapman. Tushma. Eshak bilan yordamlashsa ham xursand bo'laman. Mana yordamlashib. Короче. A, bitta qo'l ketdi, bitta qo'l ketdi. Ana. Oldim. O'sha yerda ko'paytir. Ana yana bitta. Videoni tugatamizmi? Farqi yo'q, tugataver. Nimadir o'stiradigan narsa qilaymi? Yo'qmi? Qildim. Yani nima qilay? Mana bitta qiling. Bizda nima yo'q? Zaynab qilyapti, qara. Men narsa yasabman yo'q. Taxminan bitta joyga uchyapti, bu yoqqa kir. Sen yo'q, sen anavi to'lmaganda Nima? Tushmayapti menga. Muz u. To'xta, hozir eshakka tashlab olaman bir kunga. Menga tashlolmayapti-da shu Zaynab. Bosib tursang tashlaydi. Musor. Suv. Nima kerak emas. Nima kerak emas. Aq qo'ygan narsa kerak emas. Nima bo'ladi? Bu yoqqa kel, yonma. Men bir Men Sen ovqat bilan shug'ullan вообще. Ana, gel faqat go'sht qo'yasan. Stun. Baribir menga tushma. Choparkan bo'pti. Hammaga xayr, videoni tugatadigan vaqt ham kelib qolibdi. Valet, to'g'rimi? Да. Buyoqqa. Buyoqqa, Zaynab. To'xta, shopdan bitta narsa sotib olay. Do'kon sotib olaylik yoki нормально, yoki o'tirib. Qachib turing. Bo'pti, hammaga xayr. Xayr tilab qolaman. Xayr.